ingliz tilidan impact so'zini o'zbekchaga to'g'ridan to'g'ri ta'sir deb tarjima qilsa ham bo'ladi. Qulaylik uchun ta'sir darajasi deb olsak ham bo'ladi. Oddiy qilib aytganda ta'sir darajasi bu tashkilot erishgan natija. Ana endi o'sha ta'sir darajasi baland degani tashkilot ko'proq filiallar ochib kattalashdi degani emas. Ushbu videoda tashkilotni kengaytirmasdan shu o'zini samaradorligini kreativ va original usullar bilan oshirish haqida gaplashamiz. Aslida tashkilot jamiyatda katta natija va islohotlarga ta'sir qilish uchun o'nlab filiallar ochish shart emas. Tashkilotingiz kichik bo'lsa ham, samarali va jamiyatda yaxshi natijalarga erishishi mumkin. Misol uchun, muvaffaqiyatli tashkilotlar tashqi imkoniyatlardan unumli foydalanishadi va shun bilan ajralib turadi. Ya'ni ular turli sektor hamkasb va sheriklar bilan hamkorlikda muammolarni hal qiladi. Tashkilotingizni ta'sir darajasini ko'tarishda quyidagi maslahatlarga amal qiling. Demak, shu birinchisi maslahatimiz bu xizmat va targ'ibot o'rtasidagi balans haqida. Demak, xizmat deganda tashkilotimiz taklif qilayotgan xizmatlar nazarda tutiladi. Targ'ibot deganda esa ingliz tilidagi advocacy so'zidan olingan shu targ'ibotni advocacy deb olsak ham bo'ladi. Misol uchun bir xilgi notijorat tashkilotlari faqat xizmat ko'rsatish bilan faoliyatni cheklaydi. Bir xilgi tashkilotlar esa faqat advocacy, ya'ni targ'ibot va propaganda bilan shug'ullanadi. Misol uchun O'zbekistondagi Sharoit Plus nodavlat tashkiloti imkoniyati cheklanganlarga yordam va xizmat ko'rsatadi. Ushbu tashkilot imkoniyati cheklanganlarni haq-huquqlarini himoya qiladi. Kerak bo'lganda davlatdan zaif aholi qatlamiga sharoit yaratib berishni talab qiladi. Aholining ichida maktab va universitetlarda targ'ibot ishlarini olib boradi. Bu misoldan ma'no shuki, shu xizmat ko'rsatish va targ'ibot ishlarini ular tepa-teng olib borishadi. Ikkinchi maslahat bu biznes va tijorat tashkilotlari bilan hamkorlik qilish. Bozor iqtisodiyoti sharoitida tijorat tashkilotlari bilan ishlashga harakat qilganingiz ma'qul. Chet el praktikasida corporate citizenship degan tushuncha bor, ya'ni biznes va katta firmalar ham jamiyatda fuqaro hisoblanadi. Shu tushunchani qo'llang. Agar biznes rahbari bilan uchrashib, bu yangi hamkorlik imkoniyatlarini ular bilan muhokama qilsangiz, aholi oldiga ular o'zlarini burchlarini to'g'ri bajargan bo'ladi. Uchinchi maslahat tarafdorlar safini kengaytirish. Og'ir mehnatdan, ko'cha kezib qiynalgan aholi bilan birma-bir ishlashga tayyor ko'ngillilar tashkilotingizni haqiqiy do'stlari. Aslida tashkilotingizni kuch-quvvati shu ko'ngillilar hisoblanadi. Misol uchun Habitat and Humanity xalqaro notijorat tashkiloti qiynalgan odamlarga uy qurib beradi. Ishonasizmi, shu tashkilotda har yili 1.4 milliondan ortiq odam xizmat ko'rsatadi. Tekinga. Bu odamlar chorasiz oilalarga uy qurish uchun og'ir mehnatni ayamaydi. Bu odamlarga qilgan mehnati va tekkan foydasi bu odamlarga kuch g'ayrat beradi. Bir kun kelib, sizning tashkilotingiz ham odamlarni ilhomlantirib, safiga ko'p odamlarni qo'shib, ko'p ezgu ishlarni qilishga ishonamiz. Oxirgi va eng muhim maslahat bu notijorat sohasidagi hamkasblar bilan aloqa o'rnatish. Progressiv notijorat tashkilotlar liderlari boshqa tashkilot liderlari bilan va hamkasblar bilan raqobatchi emas, balki potensial hamkor sifatida o'zlarini ko'rishadi. Grant fundraising, aholi bilan aloqa, hamma tashkiliy ishlarga kelganda tashkilotlar bir-biri bilan maslahat qilib ish qilsa, har bir hamkor bundan faqat foyda ko'radi. Demak, ushbu darsimizda nodavlat notijorat tashkilotlari tashqi imkoniyatlardan foydalanib ta'sir darajasini ko'tarish va samarali natijaga erishish haqida gaplashib oldik. Yuqorida aytganimdek, kelasi darsimizda notijorat tashkilotlari bilan hamjihatlik ruhida hamkorlik qilish haqida bo'ladi. Ko'rishguncha, salomat bo'ling.